Yuqorqilik işimizden devam hürmetlik vatandaşım, undaq anlaysızım da. Demek hazır Amerika-Cungo münasebeti ciddileşken bu kadar sohbet Amerika-Cungo münasebeti soğudu ve başka cihetlerde ciddileş, Çavuşan meselesi ciddileşken bir peyt doğru geldi bu kadar sohbeti. Şunun için bu kadar Cungo Amerika iki devlet rehberlerinin görüşü, iki devlet için eğitkandı intayı mühim. İki devlet rehberlerinin her iki tarafının özünün oylaydıqalları var. Singapur Asya Haberler Orbiti Amerika Biznes Kelimi Cemiyeti'nin Şarkı Asya işler tədqiqatçısı Ryan Haas'ın başta tilga aldık bu isimni. Ryan Haas'ın obzordan nakil keltirip bunda ko'rsatdi. Prezident Trump Jungo'da bu qatam ziyoratda bo'ldi, lekin ixtilofliq ikki nishon bor. Deb ko'rsatib bundaq dedi. Prezident Trump'ның Jungoni ziyorat qilishida Amerika bilan Jungoning umidida farqli bir xatar bor. Yani Amerika boshqacha umid qiladi, Jungo boshqacha umid qiladi dedi. Maqola bundaq hisobladi. Prezident Trump Jungoning rais Xi Jinpingga besim ishlatishni o'ylaydi. Jungo tarafning savdo va Çavuşan masalasidagi qiliqlarga Amerikaning taqat qilib tura olmaydiganligini ko'rsatmoqchi bo'ldi. Rais Xi Jinping bo'lsa, Amerika-Jungo munosabatini saqlab qolish orqali Amerikaga mablag' solish va hozirgi holatni qo'g'damoqchi bo'ldi. Prezident Trump yuqoridagi o'ylaydi, prezident Rais Xi Jinpingning xiyoli tuvanlikchidir. Rais Xi Jinping'nin taktikisi. Maqolada mundaq ko'rsatildi. Rais Xi Jinping 30. qurultayda huquqni mustahkamlaganligini nazarga olib, Xi Jinping prezident Trump'ning davlat ishlar ziyoratiga qattiq maydon qo'llanib, yer sharining prezident Trump'ning Osiyo siyosatiga diqqat qilayotganligidan foydalanib, davlat ishida yaratgan natijalarni ko'rsatib, dunyoda Jungoning inovatini tiklamoqchi bo'ldi. Maqolada mundaq hisobladi. Prezident Trump Jungoni ziyorat qilganda Rais Xi Jinping Amerika tarafdan texnik ko'p strategik makonga erishishni o'ylaydi. Diqqat eting. Birinchi, Jungoning ichki qismidagi xiristlarni bir taraf qilish makoniga erishishni o'ylaydi. Jungoning ichki qismidagi xiristlar shu Uyg'uriston, mustamlaka Uyg'uristonning xiristleri va Tibetning xiristleri, anandagi Shangangning xiristleri shudir. Birinchi, Jungoning ichki qismidagi xiristlarni bir taraf qilish makoniga erishishni o'ylaydi. Ikkinchi, talash tartish bo'layotgan rayonlarda o'rnini mustahkamlash makoniga erishishni o'ylaydi. Bir yerda talash tartish bo'layotgan rayonlar deganda qayerni ko'zda tutyapti? Hamda uchinchi, Jungoning xalqaro ta'sirini kengaytirish kerak bo'lgan makonga erishishni o'ylaydi. Jungo Washingtonning rayon xarakterlik masalalarga aralashmasligini qo'lga keltirishni o'ylaydi. Washingtonning Osiyo Tinch okean rayonida demokratiya va hammaga bop keladigan qimmat qarashlarini qo'llab aralashishini xohlamaydi. Maqola Prezident Trump'ning taktikasi. Maqolada mundaq ko'rsatildi. Prezident Trump Beijingni ziyorat qilib, yangi xo'jayinning yetib kelganligini oshkorlashga qat'iy niyat bog'ladi. Bundan buran davlat ishlar ziyoratini muvaffaqiyat qozonolmasligi ziyoratga chiqishdan bir necha oy burun suhbatning mazmunlari bekitilib bo'lishga bog'liq bo'ladi. Lekin bu qatam Prezident Trump hayron qilish darajalik natijalarni o'ziga mansub qilib, Xi Jinpingning Amerika to'g'risidagi ko'z qarashlarini muvaffaqiyatli holda o'zgartmoqchi bo'ldi. Demek bu eğer temi ekende, mesela Xi Jinping'nin Amerika to'g'risida ko'z qarashi deganda bu nima? Qanday ko'z qarash?
Amerika Jungo soğudusu doğrusu makal mundaq hesapladı. Prezident Trump Xi Jinping'nin tallaşığı yardım kılıp, agar Jungo bormalagan bazar egiligi to'g'risidagi bazar egiligi to'g'risida qiliqlarni o'zgartmaydigan bo'lsa, u holda sodini qo'g'dashning to'sqinligiga uchraydi. Amerikaga eksport qilgan Jungo tovarlarga aslab boj qo'yiladi. Prezident Trump şunun işini deydi ki, Amerika-Jungo münasebeti qaratgan arzusi, Amerika zor ko'lamda eksport, Amerikaga zor ko'lamda eksport qilish, shuningdan foydalanib Rais Xi Jinpingni Amerika-Jungo savdosidagi qizil raqamni ozaytishga majburlash. Maqola oxirida xulosalab mundaq ko'rsatildi. Prezident Trump'ның bu qatımkı Jungo ziyaretini sözlügen sözleri cümle tahlil kılınıdır. Her qaysı devlet rehberleri Prezident Trump sahipxanne yani Jungo'nu rencitip qo'yishdan qo'rqmay, Jungo'ga tipik holda besim ishlatarmi deb qattiq diqqat qilyapti. Bundayda her qaysı devlet rehberleri Prezident Trump sahipxan devletine, yani Jungo'nu rencitip qo'yishdan qo'rqmay, Jungo'ga tipik holda besim ishlatarmi deb qattiq diqqat qilyapti. Ikki parcha maqolning ro'y asosiyati o'xshab ketsin, lekin keyingisida yangidan tilga ilingan gaplar bor ekan, oxirida bir ikki jumla